Prezident Shavkat Mirziyoyev respublika oliy ta'lim muassasalari bakalavriatga kirish test sinovlarini o'tkazish tartibini takomillashtirish to'g'risidagi qarorni imzoladi. Unda ta'kidlanganidek, keyingi yillarda test sinovlarini o'tkazish tartib qoidalari, test sinovlari natijalarini e'lon qilish borasida olib borilayotgan ishlar bugungi kun talablariga to'liq javob bera olmayapti. Qarorga ko'ra, 2018-2019 o'quv yilidan boshlab oliy ta'lim muassasasiga qabul qilish bo'yicha kirish test sinovlari 1-avgustdan 15-avgustgacha bo'lgan davrda o'tkaziladi. Natijalar esa test o'tkazilgan kunning ertasigayoq Davlat test markazining rasmiy veb-saytida e'lon qilinadi. Shuningdek, mazkur qarorga ko'ra abituriyentdan alohida iqtidor talab etiladigan madaniyat, san'at, dizayn, tasviriy va amaliy san'at, san'atshunoslik, musiqiy ta'lim, sport va jismoniy tarbiya sohasidagi ta'lim yo'nalishlariga qabul qilish test sinovlarisiz ijodiy imtihonlar orqali amalga oshiriladi.